Assalomu alaykum. Sizlar bilan Algo Forex jamoasi, aniqrog'i men Muhammad Aziz Mamazobitov. Demak, sizlarga bugun ajoyib narsani tavsiya qilmoqchiman. Ya'ni o'zim kurs tayyorladim. Bu narsani ancha yillardan beri plan qilib kelayotgandim. 1 yil ishi bo'lib qoldi. Ancha yil deb ko'p bo'rtirib yubordim, lekin taxminan 4 yildan beri trader bo'lsam, 2 yildan beri 2-3 yildan beri taxminan avtomatik savdo bilan shug'ullanaman, ya'ni algo trading bilan shug'ullanaman. O'zbekistonda trading bo'yicha kurslar juda ham ko'p. To'g'ri tushunaman. Bu aslida yaxshi ham, sababi tradingni to'g'ri yaxshi yo'nalishda o'rgatish kerak. Qancha kurs ko'p bo'lsa, shuncha raqobat kuchli bo'ladi. Lekin algo trading bo'yicha kurslar deyarli mavjud emas O'zbekistonda. Menimcha birinchilardan bo'lib algo trading bo'yicha kursni men ochyapman. Demak, mana bu sahifaga taklif qilib qolaman sizlarni. Video ostida ham albatta link qoldiraman. Bu yerda barcha ma'lumotlar keltirilgan. Kursga yozilish tugmasi orqali Telegram adminga bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Endi pastga tushiramiz. Mana men o'sha Mamazobitov Muhammad Aziz, demak, dasturchi hamda traderman. Bu yerda qo'shimcha ma'lumotlar yozilgan va mana shu MetaTrader Market'da sahifam ham qoldirilgan. Mana shunga o'tib ko'ramiz. Ya'ni so'z isboti bilan bo'lishi kerak. Men savdo robotlarini shunchaki tuzib yoki bepul robotlarni qayerdandir olib joylashtirmayman. Hammasini asosan vibe coding yordamida tuzib shu marketga joylashtirganman. Buni ko'pchilik biladi. MetaTrader ofisial sayti MetaQuetis kompaniyasini asosiy veb-sayti hisoblanadi. Bu yerda mana turli misol uchun ekspert, ya'ni savdo robotlari, indikatorlar yoki yordamchi qo'shimcha bularni o'chirsam, keyin faqat shu chiqadi. Qo'shimcha dasturlar chiqarganman. E'tibor bering, birinchilardan bo'lib hammasini ochib qo'yayda. Xo'sh, Smart Trade panelga o'tadigan bo'lsak, savdoni avtomatlashtirishda misol uchun risk menejmentga amal qilish muhim bo'ladi. Misol uchun mana smart panelda ochadigan bo'lsak, qo'lda savdo qiladigan odamlarda ko'pchilik risk menejmentga amal qilmaydi. Bu narsa bepul, bemalol yuklab olishingiz mumkin. Mana shu risk menejmentni juda ham chiroyli qilib beradi sizga. Ya'ni bitim ochishda har bitta bitimga 1% risk qilasiz misol uchun. O'sha narsalarda hisob kitobini chiqarib beradi. Buni ham o'zim chiqarganman. Bu yerda sahifamda hali savdo robotlar va indikatorlar doimiy ravishda berib boriladi. Buni kuzatishda davom eting. Sahifaga obuna bo'lish imkoniyati ham bor. Siz buning uchun mana shu saytdan ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz kerak. Sotib olish uchun yoki bepullardan foydalanish uchun ham xuddi shunaqa ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Buni keyinchalik tushuntiraman. Darslikda darslar davomida mana shu marketga joylashtirish haqida ham darsliklar qo'yaman. Ya'ni o'zlaringiz ham kursni o'tgandan keyin marketga turli robotlarni, indikatorlarni joylashtirishingiz mumkin bo'ladi, o'zingiz tuzib. Endi bu yerda mana shu robotlar haqida yana ma'lumotlar berilgan. Endi nega aynan biz deb yozyapman. Endi tradingda eng minus tomoni hissiyot bilan savdo qilishadi. Ya'ni psixologik buzilish bo'ladi savdolar davomida. Katta lotlar ochib oladi yoki over trading ko'p savdo qilib olishi mumkin. O'sha narsalarda ko'pchilik boshini o'tkazgan o'sha narsalarni aynan. Lekin avtomatik savdoda, ya'ni algo tradingda bu narsa anchalik kam. Ya'ni avtomatik o'zi savdo qilgan evaziga ochadigan bitimlarni o'zi hisoblaydi. O'zi me'yordan tashqari ko'p bitim ochmaydi. Agar robot to'g'ri tuzilgan bo'lsa, plan bo'yicha ishlaydi demoqchiman. Keyin 24 ga 7 ishlaydi. Ya'ni sizda strategiya bor, shuni robotga aylantirdingiz va siz uchun 24 ga 7 ishlaydi. Misol uchun qanaqadir sodda strategiyalardan pin barni aniqlab turib o'shanga bitim ochib kirmoqchisizda,
buni doimiy kuzatib borishingiz kerak bo'ladi bozorda. Lekin robot bo'lsa bu shart emas. Bir vaqtda o'zida 10 ta parada o'sha pin barni qidirib, o'sha chiqqan paytida bitim ochib, aynan risk menejmentga amal qilgan holatda ishlaydi. Keyin yana bir muhim narsa, O'zbekistonda men baralla ayta olaman, O'zbekistonda AI ya'ni sun'iy intellektni demak tradingga birlashtira olgan birinchilardan men bo'laman, ya'ni sun'iy intellektli savdo platformasini chiqarganman O'zbekistonda. Telegram kanalimda 1 yil avvalgi postlari ham bor. Sun'iy intellektli savdo roboti yoki shunga o'xshash mahsulotlar yoki ishlanmalar qilganman, loyihalar qilganman. Boshlang'ich versiyalari bo'lgan. Keling shulardan bittasini ko'rsataman. So'z isboti bilan bo'ladi. Chart lens endi nima deydi, lupa degan ma'noda. Bu yordamchi robot hisoblanadi. OpenAI asosida ishlaydi, ya'ni sun'iy intellekt bilan ishlaydi. Demak, turli strategiyalarni tanlab turib, start analiz tugmasini bosganingizda mana shu grafikning skrinshotini OpenAI yuboradi, ya'ni ChatGPT ga yuboradi. Undan signal talab qiladi, signal so'raydi. Signal kelgandan keyin signalga qarab bitim ochish mumkin bo'ladi. Mana shunday mahsulotni men chiqarganman va 1 yil avval bu haqida Telegram kanalda postlar qo'yganman. Xudo xolasa shunaqa narsa chiqaryapman, ustida ishlayapman. Lekin o'sha postlarda o'qigan bo'lsangiz, shunaqa nima deydi, o'xshamagan holatlari ham bo'lgan. Endi shu narsani yaqinda mana oxiriga yetkazib chiqardim. Bu yerda mana turli strategiyalar, misol uchun indikatorlarni ham tanlash mumkin. Shunaqa indikator ma'lumotlarni uzatadi. O'sha asosda sun'iy intellektdan signal olib, sun'iy intellekt yordam beradi. O'shanda signalga siz bitim ochasizmi, ochmaysizmi, bu o'zingizga havola bo'ladi. Ya'ni ochmoqchi bo'lsangiz, tugmani bossangiz bitim ochiladi. Demoqchi bo'lganim, O'zbekistonda AI da integratsiyasini tradingga birinchilardan bo'lib amalga oshirdik. Endi siz kursda nima olasiz deb yozilyapti. Birinchisi albatta stabil daromad, bu eng muhimi. Kelinglar buni isboti bilan ko'rsatamiz. Hozir Algo Forex saytiga yana kirishimiz kerak. Algo Forex, Smart, Recovery, har bitta mana shu sahifalarni ham men AI yordamida, vibe coding yordamida, ya'ni tayyorlaganman. Chunki hozir ancha rivojlanib ketdi. 5 daqiqalik ish shunaqa narsalar tayyorlash aslida. Demak, birinchi olinadigan narsa bu sizda stabil daromadga chiqish imkoniyati bo'ladi. Bepul robotlardan foydalanasiz, ya'ni bepul robotlar beramiz. Kanalda o'zida, ya'ni aynan kurs sotib olganlar uchun shulardan daromad qilishingiz mumkin. Mana bu robotni ham bepul berish planni aniq rejalashtiryapmiz. Shundoq ham bepul berdik ancha-muncha odamga. Endi stabil daromad haqida kelsak, ulangan odamlar 17 ta hozircha, 1 oycha bo'lib qoldi. 1 oyda 17 ta menimcha juda ham yaxshi. Boshqarayotgan balansi $9,800, $2,117 topdi. Demak, shu paytgacha umumiy kimdadir $300, minimal depozit $300, kimdadir $500, lekin bir odamda $1,500 deylik, o'shanaqa har xil. O'rtacha har bitta akkaunt $129 topdi. Robotning o'zi mana natijalari, strategiyalari aytgancha albatta bepul berganmiz. O'sha haqida ma'lumotlar endi bepul o'chib qoldi. Joy to'lib qoldi aniqrog'i. Shunaqa. Endi bu yerda robotning reklamasi emas, nima maqsad? Bu yerda mana natijalar ko'rishingiz mumkin. Investor parol, mana shu men tuzgan robotni investor paroli hisoblanadi. Izohda albatta qoldirib ketaman video ostida. O'shani ko'rib bemalol xulosa chiqarishingiz mumkin natijalarni ko'rib. 3 oydan beri ishlab turibdi hozir. Yani chuqur bilim beriladi albatta, shunchaki robot ulashni o'rgatib yoki boshqa qilinmaydi. Ichi-ichigacha o'rgatiladi albatta. Prinsiplari, risk menejment albatta o'rgatiladi. Risk menejment robotlarda sal boshqacharoq tizimi ham bor. O'sha narsa tushuntiriladi. Strategiyalarni avtomatlashtirasiz. Bu asosan birinchi bosqichda. Ikkinchi bosqichda siz strategiyalarni robotga aylantirasiz. Dasturlashdan unchalik xabardor bo'lmasangiz ham, lekin algoritm o'rgatiladi. Chunki hozir vibe coding davrida algoritmni bilgan odam bemalol har qanday saytni, endi unaqa katta murakkabdagi emas, o'rtacha saytlarni qila oladi. Shuning uchun albatta algoritm tushunchasi o'rgatiladi.
va strategiyani algoritmga aylantirib ketma-ketligiga ketma-ket jarayonlarni hisob kitobini qilib, undan keyin o'shani savdo robotiga aylantirish yoki indikatorga aylantirish, trading view indikatorini ham tuzishni o'rgatamiz. Bu yerda freelance daromad, ya'ni mana bunday saytlarga joylab daromad ko'rish imkoniyati ham bor. Bu yerda hali hech kim sotib olmagan, lekin demo versiyada skachat qilib ko'rishyapti, tekshirib ko'rishyapti. Shunaqa sotib olingani ham bor. Misol uchun mana buni oylik ijaraga olishgan. Sekin-sekin rivojlanyapmiz bu bo'yicha ham, lekin ancha-muncha odam savdo robotimizni ishlatyapti. Endi keyingisi bu hamkorlik. Albatta men kelajakda AI asosida aynan tradingga oid yo'nalishda AI ni yana ham rivojlantirib, yana ham platformalar, veb-saytlar yaratib, yana ham kuchaytirmoqchiman bu narsani. Buning uchun albatta yordamchilar kerak bo'ladi. Hozircha faqat o'zimman va agarda bir qancha guruhdan, mana shu kursdan shogirdlar chiqadigan bo'lsa, o'shalar bilan birgalikda shunaqa katta loyihalarni boshlaymiz. Endi albatta eng kerakli joyi kurs narxi. Bu algo kurs deb nomlanyapti. Kursni o'zi start 300 ming so'm. Menimcha O'zbekistonda trading bo'yicha kurslarda eng arzon narx mana shu bo'lsa kerak. Chunki aynan bizni daromadimiz faqat kursga qarab qolmagan, savdo robotlari, freelancerlik, veb-sayt tayyorlab berish. O'shaning uchun imkon qadar sizlarni ham o'ylagan holatda, bizni ham chiqimlarni hisobini olgan holatda 300 ming so'm deb belgiladik. Bu birinchi bosqich bo'ladi. Bu algo tradingni chuqur o'rganasiz. Savdo robotlarini boshqarish, optimizatsiya qilish, o'rnatish, bepul robotlardan foydalanish. Ya'ni sizda dasturlashni o'rganish yoki vibe codingni o'rganish kerak shart bo'lmasa, mana shu kursda o'zi yetarli bo'ladi. Ikkinchisi, mana bu kursni yakunlagandan keyin xohlasangiz yana qolasiz guruhda. Bu ikkinchi kurs bo'ladi. Ikkinchi alohida gruppaga o'tkaziladi. Bu vibe coding. Vibe codingda o'sha endi savdo robot turlarini, indikatorlarni to'g'ri ishlashda hamma narsani o'rganib chiqdingiz deylik. Endi xuddi shu robot turlari bor, misol uchun o'sha turlarga qarab turib o'zingiz prompt yozib bemalol savdo robotlarini tayyorlashingiz mumkin bo'ladi. Tayyor, eng qizig'i tayyor bu open source, ya'ni ochiq manbali tizimlar, kodlar beriladi, ya'ni AI uchun tayyor promptlar, AI uchun tayyor nima deydi? Boshlang'ich kodlar, masalan, shablon kodlar bo'ladi. Ya'ni menda bitta shablon kod bor, uni joylashtirib, endi unga qo'shimchasiga buyruq beramiz. Qanday? Misol uchun moving average asosida savdo roboti yaratib ber, lekin RSI indikatoriga ham qarasin. Soddaroq narsa deylik, o'shani yozsak bo'ldi. Ichida trailing stop, take profit, stop loss qo'yishi yoki dashboard, boshqa hamma narsasi ichida bo'ladi, kodning ichida. Lekin asosiy algoritm yo'q bo'ladi u joyda. Asosiy algoritmni siz shunchaki qo'shib qo'yasiz. Bu juda ham osonlik beradi. Men shunaqa shablonimgacha beraman. Shunaqa Telegram kanaldan yuklab olib bemalol ishlatasiz. Har bitta qilinayotgan ishlarni ham vibe codingda buyurtmalar oladigan bo'lsak, o'sha buyurtmani qilish jarayonini sizlarga ko'rsatib boraman. Amaliy tomonlama demoqchiman. Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Mana bu yerda saytning oxirida Telegram kanalimiz qoldirilgan. U yerda kurs haqida batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, shu bilan kurs bo'yicha start videosi yakunlandi. Kursni tanishtiruv videosi desa ham bo'ladi. Katta rahmat.